Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga Napoleon, samsa kabi pishiriqlarga ishlatiladigan qavat-qavat universal xamirni qanday qilish kerakligini ko'rsatib beraman. Bunday xamirni qilish juda oson va oddiy arzon hisoblanadi. Buning uchun bizga un va namakopli suv kerak bo'ladi. Namakopli suvda qattiqroq xamir qilib olamiz. Xamirimizni yaxshilab mushlab olishimiz kerak. Qanchalik ko'p mushlansa, xamir shunchalik tekis, silliq va chiroyli bo'lib chiqadi. Zuvalaga olganimizdan so'ng uni yarim soatga dam olishga qo'yamiz. Shundan so'ng xamirimiz tez va oson yoyiladi. Xamirimizni 7-8 mm qalinlikda yoyib olamiz. Xamirimizni yoyib olganimizdan so'ng margarin yoki sariyog'dan foydalanishimiz mumkin. Menda Chevrolet'dan foydalandim. Menda biroz qattiq bo'lganligi uchun uni shu usulda yoyib oldim. Agarda sizda yumshoq bo'lsa, uni surtib chiqishingiz mumkin. Va konvert usulida taxlab chiqamiz. Va uni sellofanga o'rab, xolodilnikka 2 soatga qo'yib qo'yamiz. Bu jarayonda 7 marta takrorlaymiz. Xamirni tayyorlashga ko'p mehnat va vaqt talab qilinadi, lekin natijasi ko'zni quvontiradi. Bu universal xamir bo'lib, Napoleon, samsa va boshqa turli xil pishiriqlarni tayyorlashda foydalaniladi. Bu retsept bilan tayyorlagan pishiriqlaringiz bilan oila a'zolaringizni xursand qilasiz degan umiddaman. Yoqimli ishtaha.